Keçirimlilik va bag'rikenglik xalqimizga xos bo'lgan ezgu fazilatlardan. Bilib-bilmay xato qilib, sodir etgan jinoyati uchun chin dildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan shaxslarga yana bir imkon berildi. Angor tumanida probatsiya guruhida jazo o'tab turgan bir guruh mahkumlar jazo muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilindi. Shuningdek, tumanda ishga marhamat mehnat yarmarkasi ham bo'lib o'tdi. Muhokamalarda 4 nafar mahkumlarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Mehnatga halol munosabatda bo'lib tuzalish yo'liga o'tgan, sudlar tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan mahkumlar o'tayotgan jazolaridan shartli ravishda ozod qilindi. Tuman prokuraturasi hamda tuman ichki ishlar bo'limi mas'ullari nazorat ostida turgan shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish, muammolarini bartaraf etish maqsadida ularning har biri bilan suhbat o'tkazishdi. Bu ezgu ishlar mahkumlarning o'z farzandlari kelajagi hamda jamiyat rivoji uchun xizmat qilishida berilgan yana bir imkoniyat deyish mumkin. 4 nafar mahkumlarimiz sud tomonidan tayinlangan jazolarni muayyan muddatlarini o'taganligi, o'rnatilgan tartib qoidalarga rioya etganligi hamda ijobiy tavsiflanganligini inobatga olib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-modda 3-qismi A, B bandlariga asosan o'talmasdan qolgan jazodan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Mahkumlarga ushbu sud tomonidan chiqarilgan qarorni mazmun mohiyati, kelgusida jinoyat sodir etmaslik, uning oqibatlari haqida tushuntirishlar berildi. Demak, bugungi sud majlisida Angor tuman ichki ishlar bo'limi propatsiya guruhida turgan barcha ro'yxatda turgan mahkumlar ishtirok etib, ularga huquqiy tushuntirishlar berib o'tildi. Ishga marhamat mehnat yarmarkasida 11 ta korxona va tashkilotlar 123 ta bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Men bugun mehnat yarmarkasida qatnashdim va bu yerdagi bo'sh o'rinlar bilan tanishib, tumanimizdagi mona markazga payvandlash yo'nalishida 3 oy davomida o'qishga qabul qilindim. Men buni 3 oy davomida yaxshiroq mukammalroq o'rganishga harakat qilmoqchiman. Mehnat yarmarkasida ishsiz yoshlar, aliment to'lovchi fuqarolar, profilaktik hisobda turganlar, jazoni ijro etish muassasasida ozod qilinganlar, nizoli oilalar vakillari, doimiy daromad manbayiga ega bo'lmagan shaxslar taklif etilib, ularning bandligini ta'minlash choralari ko'rildi. Tadbir so'ngida 2 nafar fuqaroga ishga joylashish uchun yo'llanma berildi. 4 nafar fuqaro esa o'zlari tanlagan yo'nalish bo'yicha ishga marhamat monomarkazi tomonidan taqdim etilgan o'quv kurslarida o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi.